Assalomu alaykum. Chorva Barik kanali obunachilari va YouTube ushbozlar. Bugungi videorolimiz Toshkent viloyati Qibray tumanida joylashgan fermadan sotiladigan buzoqlar, sut buzoqlar. Sigirga qo'shmoqchi bo'lsangiz, mana sut buzoqlar bor. Bugungi sanamiz 3 mart 2022 yil hafta kunlariga payshanba. Hurmatli obunachilar, hozir bitta narxini, zotini tanishtirib o'taman. Hurmatli obunachilar. Erkek urg'ochilari geçe aytib o'tamiz. Qoldan kelgancha tanishtirib o'tamiz hurmatli obunachilar. Qiziqqanlar bo'lsa, yoqtirganlar bo'lsa, telefon qilaverasizlar. 99lik kodi bilan 34-2948 nomerga Sardorbekka telefon qilib, manzil, adres, narx-navosini ham talashib tortishib olaverasiz hurmatli obunachilar. Mana shved buzog'imiz urg'ochi. 20 kunlik. Yemişleri yaxşı. Hiç qanaqa nuqsanı yok. Hurmatli obunachilar. Namunamız rastiskini bolası. Erkek bu. Hurmatli obunachilar mana. Ayak kulları uzun. Gelişken uzak. Koramız hem erkek. Bu geliştiğinde bolası. Menşunumuz urg'ochi bular. Bu gibirid. Onası gelişten otası mintar. Hurmatli obunachilar. Bu Kur'an 5.5'ni so'rayapmiz, kelishtirib chiroyli qilib beramiz hurmatli obunachilar. Bemalol kelib tarashib, tortishib, chiqib ketaverasizlar. Mana bu yerda urg'ochi buzoqlarimiz. Hurmatli obunachilar. 3tasi sotiladi. Mana simental buzog'imizda onasi bor. Oğlan 3 tane ona da anjiragan. Ona satılıp bitken. Hurmatli obunachilar. İkilesi ham urg'ochi 4 milyondan kami bor. Hurmatli obunachilar. Talashib, tortishib, bir sum so'rashga haqqingiz bor. Hurmatli obunachilar. Bunisi ham urg'ochi 4.5 kami bor. Mana buni endi onasi bor. Onası yoklar satılardı. Yok da iki erkek iki de urg'ochi. Yok da üç tane ham urg'ochi hurmatli obunachilar. Sigir qo'yolamiz deganlar ki qunajinimizdan bor. 3 oylik orqalari karobka. Yebishi joyida sutdan deyarli chiqib qoldi. Bu eston. İstanbul'da 5.5 kami var. 6.700 kami var. Hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar kelaverasizlar. Sigirlar ham bor sotiladigan. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib, sarlohida ham nomerlar qoldiramiz. Telefon qilib kelaverasiz hurmatli obunachilar. Sut yo'nalishidagi mollar ham bor. Süt berib turgan 35 litrgacha süt berib turgan sigirlarimizdan bor. Ikki mahal qilib sinab ko'rib olaverasiz hurmatli obunachilar. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Kanalga obuna bo'lmasangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqlar chalib qo'yasiz. Keyingi videolar o'tkazib bermaysiz. Yaxshi niyatda boshlagan ishlaringiz rivojini bersin. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilaveringiz hurmatli obunachilar. 24 soat nomerlarimiz ishlab turadi. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.